Yo bolalar, barchaga salom, sizlar bilan men har doim Samuray va Amici bilan. Bugun biza yana bitta challenge'damiz, bolalar. O'yinni ko'rib turgan bo'lsanglar, qaroqchilar va bu yerda zombilar bilan birga jang qilamiz, bolalar. Video boshlanmasdan videoga like bosib, kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar. Har doimgidek men eng рандомный, eng omadli 5 ta obunachimni har bitta videoda друзья qo'shaman. Друзья qo'shish shartlari juda ham oddiy. Videoga like bosasizlar, kanallarni hammasiga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga "Obuna bo'ldim" va "Like bosdim" deb nickinglarni yozib qoldirasizlar. Men рандомный 5 ta omadli obunachimni tanlab olib, друзья qo'shaman. Yo bolalar, hozir men рандомный eng omadli 5 ta obunachimni tanlab olib, o'shalarga друзья tashlayman, bolalar. Короче, videodan tanlab olishni boshlayman. Shartlarni hozir tushuntirib o'taman. Videoga like bosasizlar, hamma kanallarga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga nickinglarni yozib qoldirasizlar. "Obuna bo'ldim" va "Like bosdim" deb turib. De, "Obuna bo'ldim, like bosdim", Xirozbek. Xo'rozbek ekan, Xo'rozbek, друзья qo'shamiz, bolalar, mana Xo'rozbek друзья ham qo'shildi, birinchi omadli obunachimiz, bolalar. Assalomu alaykum, men sizga obuna bo'ldim, like bosdim, Sherali Shodiyev. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz hozir, bolalar. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz. Yaxshi. Keyin "Obuna, like bosdim", Olloyorbek, uchinchi omadli obunachimiz Olloyorbek. Olloyorbekdan друзья qo'shamiz. Olloyorbek Y ekanniki, Olloyorbek Y qani bu yerda, Olloyorbek Y? Olloyorbek Y. Juda chiqmadi bu yerda Olloyorbek. Mana shu shekilli uchinchi omadli obunachimiz bo'lsak, "Obuna bo'ldim, like bosdim", dish. Dish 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 ekanliklari, друзья qo'shamiz, bolalar. Yaxshi. Muhammad Qodir, друзья qo'shdik. Oxirgi obunachimiz, "Obuna bo'ldim, like bosdim", Ahmadxon Aura. Ahmadxon Aurani ham друзья qo'shamiz, bolalar. Ahmadxon Aurani ham друзья tashladik mana, bolalar. 5-omadli obunachimiz, bolalar. Sizlar hamma друзья qo'shib olish bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, shartlarni bajarib, kommentariyga yozib qoldiringlar. Короче, bola, challenge boshladik. Bu yerda bizda hozir obunachilar o'ynayotgani yo'q. Faqat Amirchikdan kirgan obunachilar o'ynayapti shekilli. Ismoil bor bu yerda, Amirchik bor, keyin yana Beka bor ekan. Beka. Да, Amirchikdan kiryapti hozir ko'p odam. Короче, bizda manaqa mushuk bor, bu juda mushuk ekan. Короче, mana shu mushuk bizni himoyalashimiz kerak. Mana shu mushuk agar o'lib qoladigan bo'lsa, biza albatta yutqazamiz o'yinda. O'yinda yutqazmasligimiz uchun biza maksimum bu joylarni qo'riqlashimiz kerak. Mana shu yo'llardan zombilar kirishni boshlaydi. Mana bu apparatni man qo'ygan, bu tappa apparat, bu o'tib turib любой zombini mazzani qochirib yuboradigan. Да, man ham o'zim o'ldiraman. Mana shuni olsam, bitta qilichim bor, mani ko'ryapsizlar. O'tkir jang ettiraman, Amirchikni boshini olamiz. Короче, bolalar, shu o'tamiz. Mana bu yerda biza o'zlarimizga bitta blok olsak bo'lar ekan. Bular yana bitta blok. Bu mana bu yerda o'zlarimizga narsa olsak bo'ladi. Voy, 200 dollar ekan. Qimmat ekan rostdan ham. Man zonaga o'tay. Mana bola, zombilar chiqish boshladi. Mana bu urushamiz bular bilan. Har bitta urgan zombimiz, o'ldirgan zombimiz uchun bizga soqqa beradi. Ko'rgan bo'lsanglar, 128 dollar pulimiz bor. Dang, oxirgi kattalar chiqadi mana. Hozir bu birinchi oqim, oqim degan, wave degan, oqim deganda. Ikkinchi oqim, ikkinchi etapga keldik. Uchinchi etap. Etaplar ko'paygan sayin, bolalar, mana kuchli zombilar chiqish boshlaydi, mana skeletlar. To'rtinchi etapga keldik. Уже to'rtinchi etap, maksimum o'tkazmasligimiz, mushugimizni himoyalashimiz kerak mana. Ko'payish boshladi bular. Mon qora nima bu qora? Ey, ko'tingga uraman. Jodimi bu? Man senga. Man senga. 15 oqimda bir nima bo'lar ekan, короче, qiyin bo'ladi menimcha. Man qoralarni urishimiz kerak bizga ko'proq, chunki naglarni o'zimni apparatim, tappa apparatim eplaydi. Yaxshi, qoralarni mazini qochirib tashlaymiz. Man senga ham, man qoralarni ham mazini qochirib yuboramiz, bolalar. Dang, dang, seni ham mazini qochiramiz, seni ham. Yaxshi bo'ldi. 8-oqimga keldik. Pulimiz 331 dollar bo'ldi. 400 dollar qilsak, manimcha yangi apparat olamiz. Nima? 9-oqimga keldik. Mana 9 ga ozgina qolyapti. Mana shuni o'ldirsam bo'ldi. 9, почти 9 daman mana. 9 daman mana. 10 ga bitta odamni urishdan ekanda mandan. Day bola, mazasini qochirib tashlaymiz bu zombilarni. Давай, seni ham mazini qochiraman. Bu yoqqa tap apparatini o'tolmaysiz hech qachon. Mushugimga tegmanglar, man mushugim himoya qilaman, mushugim. Nima? Voy, mana u qanaqa zombi? Mazini qochirib tashlayman hozir, yo'qol. Ha, yashil kichkina bilan. Tez yugurar ekan lekin. Man joningni olaman. Mazangni qochiraman. Dang. Bu mana chiqish boshla. Man zombi. Pike, o'tolmaysan ukam. Man yana bitta chiqdi. Dang. Ha, qara, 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 qara. Voy, bular bularni ko'pligini, bolalar. Tap apparatim ham, tap apparatim ham yordam bermayapti-ku bularga. Fuy, блядь. Уже дохуя puldan berish boshladi, bolalar. Дохуя pul berish boshladi уже har bitta o'ldirganimga. Дохуя pul berish boshladi. Man yashillarni o'tkazmaslik kerak iloji bo'lsa. Hozir undan ham, yashillardan ham qiyin zombilar chiqish boshlaydi. Skeletchalar. Voy, voy! Man o'qib o'tirma. O'tirma bularni, o'tkazma. Voy, mana nima qilyapti? Bu ham o'ldirishyapti menga. Yo'q, bu ursa o'lmaydi menimcha. Ay, 12 yomon qiyin ekan. 13 ga o'tdimmi уже? 13 ga o'tdim man уже. 13 ga o'tdim mana. Kim chiqdi ya? Hech kim. Bu urgan bilan ta'sir qilmaydi manimcha. Mana bu man zonam. Dang. Dang masenga. Hoppa. Man ham uramiz. Давай, man uraman. Chiqdi ya. Ba'zanda tap apparat qo'yib qo'yganman, tap apparat. Ma, sanlarga, ma, sanga. Mani qo'shib tashlayman ukam. O'tolmaysan hech qachon. Mushugimga tegmanglar. Hozir bola soqqani yiqqanmiz, hozir dahshatidan tap apparatni olib kelaman. Bozordan, shopdan, ya'ni. Oy, бля, босс işte, босс. Kattasi. Bang! $83, ating $83 berdi. Man qanaqa zombilar, бля, пизде zombilar chiqish boshladi bola. Ular menga qo'shilib uribdi. Nimaga? Voy, dang, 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 dang. Mana shuni qo'shib tashlayman. Ma senga ham, давай, kel bu yoqqa. Ma senga, ma. Давай, kellaring. Basharangni yorib, masanga qo'shib tashlayman. 30-oqimda yana bir nima bor ekan, 30-etapda. Nima senga? 2,5 ka pulimiz bor. Давай, bolalar. Oppa, yoramiz a bolalar. Tez urib turinglar. Короче, men hozir yerdan tap apparat olib, tap apparat olishimizga Birkalik bor. Bir kalik bor ekan. 2,5 kaligi bor ekan. Vuy, 2,5 kalikdan bitta oldim. 200 dollardan bitta olaman. Блядь, to'xtatib qo'yibman urushni. Voy, блядь, nimaga to'xtatdim? Qo'ydikda bolalar. Tap apparatlarni joylashtiraylik hozir. Mana keyin joylashtiramiz. Qani ketdi urush. 15 dan boshlar ekan, 15 dan boshlar ekan manda. Давай, 15 dan boshlanib ketdi o'zi o'zi. Va buni urdik, urdik, urdik. Yaxshi. Qiyin zombilar chiqish boshladi. Yaxshi. Tap apparatlarni o'zi eplaydi bola. Tap apparatni o'tayman-ku bularni. Mana tap apparatlarni otishini qaranglar. Yorib corporation qilib o'zi. Yaxshi, tap apparatni o'zlari urib tursin. Mana shopga kelib bir narsa olay, normalroq. Bir kaga mana bunaqa lazerli bir nima bor. Mana shu lazerli turi, stok yo'q ekan stokda. 2,5 kalikni olish kerak stokdan. Qani man zonam? Ye, mush o'tib ketmasin yana bular. Ey. Qaranglar, tap apparatlar. Mavlon xira zonasini бля dahshat qilib tashlagan. Mush ichsamga hech nima bo'lmasa bo'ldi ishim, короче, bolalar. Bu narsa qiziq emas. Va 2,5 ga yig'ib olsak, yana bitta tap apparatni biznesda olaman. Keyin yorib olishini karpirish tashlaymiz. Qani nechinchi etapgacha bora olarkanmiz, bolalar, ko'ramiz. Qani man yordamlashyapman tap apparatimga. Да, 2,5 ga yig'ib olsak, hozir сразу olar deb turibdi yangisini. Cho'tkizni olardik. 30-oqimga kelsak, ya'ni 30-etapga kelsak, dahshatidan chiqadi hozir. Mana shu qiyini chiqadi. Shunga tayyorlanishimiz kerak bo'ldi. Shuning uchun 2,5 ga yana bitta olmoqchiman. Stok ketib qolmasa bo'ldi ish qilib. Stok kelishi kerak. Давай, yangi stok kelsa, yo'qolib ketmasdan oldin olishim kerak. Bolalar, tezroq menga. O, yaxshi, qo'shimcha kuchlar keldi. Давай, давай, uramiz, uramiz, uramiz. O, 2,5 ka bo'ldi. Uramiz. Tap apparat olamiz. Tap apparat. Zo'r, yana bitta oldik tap apparatdan. Buni qo'yib bo'lmas ekan hozir. Бля, buni tugatgandan keyin qo'ysa bo'lar ekan. Mayli, ничего, tugatgandan keyin qo'yamiz. Давай, mana uy, бля, dahshatlar chiqyapti bitta hozir. Qilich olsa bo'ladimi, qilich? Qayerdan olsa bo'ladi? Yani falan gördünüz mü görmediniz? Ha, dahshat turar ekan. Voy, бля, 26 ga keldim man, ey. Пиздец, блядь. Mana ur. Fuy, бля, kattalar chiqyapti buni qarang. Ur mana shuni. Masalan, qo'shib tasha. Voy, бля, o'rtada o'tolmaydi hech qaysi o'rtadan. O'tolmaysan ham o'rtada, ukam. Mushukchamga tegma mani. Вообще ximilyapman mushukchamni. Qayerga ketyapti bular? Osh bo'lsin, osh bo'lsin, e. Qayerga? Ha şu kız. 28. Hey. Hozir to'xtab tur, to'xtab tur. Stok keldi-da, hozir to'xtab tur, men pulim yo'q baribir. 30-etapga kelishim kerak, 30-etapga. Voy, бля, bular yaqinlashyapti bolalar mushukchamga. Voy, бля, mushukchamga yaqinlashyapti bular. Voy, бля, bola, voy, бля, mushukcham. Çakmayın. Nima senga? Братишка yordamlashib, братишка yordamlashib, братишка. O'tkazmaslik kerak bularni bu yerda, o'tkazmaslik kerak, o'tkazmaslik kerak, o'tkazmaslik kerak вообще. O'tkazmaslik kerak, bu yerdan вообще o'tkazmaslik kerak, e. Ey, ey, o'tkazma buni, o'tkazma buni. O'tkazma buni. Voy, бля, urib mazasini qochib tashlab, mushukcham tegma. Mushukcham tegma. Mushukcham tegma. Mushukcham, бля, mushukcham urib tashladi. 30 ga endi keluvdim ha. Mayli bolalar, necha Olmaz. Qayerda olsam bo'ladi qilich? Bilmiyorum. E, mushukchani, Bilmiyorum. mushukchani anaqa qilsa bo'lar ekan. Jonini ko'paytirsa bo'lar ekan. Bu nima bu crates? Lava crate, bir nima crate. Bundan nima chiqadi eng qizig'i? Wood crate deyapti. Ha, mayli. Bloklar bu yerda. Plashes, terrace, crates. E. Qilichlar qayerda olsa bo'ladi? Nonni olish kerak manimcha. Vo! Ha, mana. Bunaqa narsa olar ekansan. Dede. Mana bunaqa quticha. Birinchida turibdi. O'sha qutiga keyin anaqa qilar ekan. Ey, ko't tiqsak. Ye, o'zi 2 Robuxli bir-biri. Ey, o'tiring. Foydasi yo'q uni baribir. Da, urishsin bular tez. O'tirasizmi? 20 dan boshlandi maniki. Сразу uni tugab qolmasa ekan auto wave. Auto wave nima bu? Auto wave qiladi-ku o'zi 2x. Da, 2x tezlashtiramiz. U 2x tezlashtirsa ham bo'lar ekan, ey. 3x tezlashtir. Men 2x bosib qo'yishim kerak. Vo, zo'r soqqishlar ekan shuni. Voy, бля, bunisi boshqa gap. Mana shunisi qiziq edi menga вообще. Da, soqqalarni tez ishlab tashlash kerak. Mushukchani joyida turibdi. 24, 25 keldi, уже 1,5 ga pulimiz bor. Da, tap apparatlarni o'zi eplab yuborish kerak. E, man och. White sword? Bu qanaqa bu? Qanaqa bu sword? Давай, mana urib tashlaydi. Stok keldi narsaga. Давай, давай, bularni urish kerak tezroq. Ko'proq pul kerak bizga. Soqqalarni ber bizga soqqalarni. Oppa, yaxshi bo'ldi. Mana ikkita tap apparatini o'tolmayapti lekin bular. Вообще 28 keldim bitta o'zim уже. 28 keldim bola. Yaxshi, 28 ga. Mana yordamlashyapman, tap apparatlarni o'zi eplayapti bola, yaxshi ular. Hop, ye, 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 ye. Mana qochiramiz. Ye, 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 urib tashladi ko't. Voy, бля, to'xta, 2x o'chir, 2x o'chir. Mazasini qochirib tashlab bularni, mazasini qochir. Давай, yaxshi, uramiz, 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 uramiz. Men qizillar, men qizillar vaqti dahshat ekan. Nima? Menga ham qilich berdi. 30 keldim. Oy, блядь. Fuy, блядь. Ulguramiz, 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 urish. Alacağım. Voy, блядь. Bang. Voy, блядь, mazasini qochirib tashladi. Şeyden. Ikkita pulim bor atiga. Mana damage 320 ali, white. Oy, блядь, dahshatdan oldim. Shu o'takchi. Bu yerda nimalar bor? To'rt yana 2,5 kalit stokda qolmabdi-da. Bir kalit ikkita olaymi? Bitta bir kalit ikkita oldim. 500 ta oldim. Fight against plotga o'tamiz. Plot fight mana bu yerda ikkita qo'yishimiz kerak. Demak, bu yerga bitta, bu yerga bitta qo'yamiz. Mana buni esa mana bu yerga qo'yamiz. Da, endi urush boshlayveramiz. Masalaga bitta turaman, joning chiqadi. Ke. Ursang bo'lar ekan menga. Ko'ryapsanmi? O'lyapti, ko'ryapsanmi? Al. Va, bolalar. Ular bu. Nima? Ular turtku. Yo'q, sen urding, o'ladi. Ur. Mana ur, ko'ryapsanmi? 66. Senga beryaptim pulni. Yo'qol zonangga, ko't. Ye, бля, ko't. Ko't, 80 dolar verdi. ko'tcha, блядь. Da. 100 dolar verdi. Woo! Bunu ödedim. Voy бля, bu 20 dolar. Бля, bolalar, men ko't olib qo'yibman pullarimni. Ne oldu? Tegma pullarimga 2x qilaman. Voy be. Yurish kerak bolalar, o'tmaslik kerak hech. 30 etapda biza dahshatni o'ldirishimiz kerak. Allah'ım. Nima? Bizim babamdakiler. Ha, senikimi ular? Hozir easy 30 ga boraman bola, 30 tani o'ldirib tashlash kerak, tap apparatlarni tiqilib yotibdi. Mani qochirib tashladim mazasini. 2,5 ta pulim bor. Qanaqasiga uka, men qo'limdagi qilichim bilan tap apparatlarim bor, пиздец tap apparatlarim bor. Давай, u 29, 29 уже. 29 уже. 29 dan ham o'tdim bolalar. 30. Bunisi boshqa gap. Bo'ldi, bu yoqqa mazini qochiraman ukam, bu yoqqa, bu yoqqa. Ukam, foydasi yo'q, ukam, foydasi yo'q. Ye, o'lmadi. Voy, бля, qanaqasiga o'lmadi? Yo'q, buni emas. Plashistdan normalisi olib olaylik-da. Ye, stok. Бля, stokdan yo'q bo'lib qoldi, afsus. Hozir olmoqchi edim. Bu blok nima ekan? Bu qanaqa blok? Bu blok nima qiladi? Eng qizig'i. Turretga o'tamiz. Modern turret 3,5 ga Turkiyaga mana bunaqa bor ekan. Bunker turret. Fight urishaveraylikchi. Да, tez-tez urishaveraylar bolalar. 3x soch 39 40 Robux ekan, 40. Ko'proq soqqa yig'ish kerak. Demak, Turkiya bo'lsa bo'ldi. Mana turretdan bitta yangisini olamiz. Stok ketib qolmasdan oldin. Tezlash qilamiz. Plotga o'tamiz. Endi buni qurib qo'yamiz. Betga qayerga qo'yamiz? Shu yerga qo'yaveramiz, a bolalar. Da, endi mazin qochadi ukalarim. Endi mazin qochadi bolalar. Da, dars kuzatamiz bolalar, nima qilar ekan endi. Aniq o'tamiz endi 30 dan, nasib bo'lsa hozir ko'rasizlar. Уже biz 29 etapga keldik. Hozir bularni ham mazza qochib tashlaymiz. 29 dagilarni 30 ga keladi. 30 уже 30 tayyor, 30 tayyor. Ke нафиг ukam. 31. Voy, voy, бля, 39 ga pulim bor, 10 ga pulim bor, e. 30 o'tgani uchun дохуя pul berdi menga. Давай, давай, uramiz, uramiz ularni. Voy, бля, плюс gigantlar chiqdi bular. Kim bular? Vikingmi bular? Viking, vikinglar chiqish boshladi bular, viking. Давай, 10 yarim, 11 ga pulim bor. 45 ta yana bitta dahshat gigantidan chiqar ekan bola, gigantidan. Biz hozir 45 ta, 45 ta yutishimiz kerak. 45 yutishimiz ancha qiyin bo'ladi. Aniq bola, chunki bizning tapapatlarimiz eplolmaydi. Давай, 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 давай. Yoki eploladi bola, nima deb o'ylaysizlar? 40 ga keldik. Nima? Tok keldimi? Voy, бля, плюс kattalar спам bo'lyapti bola, buni qaranglar. Tap apparatlarni tez-tez harakat qilish kerak, men ham tez-tez harakat qilishim kerak bola. Qo'limdan kelgancha uryapman bola. Ma, ke bu yoqqa, ke, ke, mazangni qochirib tashlayman, ey, mazalarini qochirib tashlayman bola. O'tolmaysizlar вообще, o'tolmaysizlar. Bu yoqqa, ma senga, ma senga, ma, la, ke, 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 30 ga 42 danmi, uka, 42 da. Hozir 45 da dahshat bo'ladi. Ey, mana u ketib qoldi. Ye, ye, мусор. Ye, мусор, sal qoldi bilan mushukchani urib qo'yishiga. Давай, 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 voy, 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 mani uryapti. Fuy, блядь, mani uryapti. Voy, epladim, epladim. 44 keldim, 44 ga keldim. To'xtanglar, ikki tezroq tap apparat tezroq harakat qil, tap apparatlar tezroq. Бля, mana o'tib ketdi. Tap apparatlar uringlar, Zaynab, tap apparatlar uringlar. Mana uni ur. Voy, xudoga shu 45. Босс chiqdi, босс, бля, dahshatidan босс chiqdi, бля, босс. 50 kalik. Бля, o'ldira olamiz yo'qmi? O'ldira olamiz yo'qmi, bola? Fuy, бля, fuy, бля, o'ldira oling. O'ldiring, o'ldiring, iltimos, iltimos, iltimos. Дохуя pul beradi, дохуя, дохуя, давай, давай. O'ldiramiz, o'ldiramiz, o'ldiramiz. Voy, бля, voy, бля, o'ldirdim. 25 ga pulim bor. Bu nima? Grut. Grut chiqish boshladi, bola, Grut. 200 qilib olamiz bularni, 200 bo'lib, вообще silab yurar ekan. 200 Grutlar chiqish boshladi. Bola, 60-этап da endi dahshatlar chiqsa kerak, bola. Fuy, бля, Grutlar chiqish boshladi, buni qaranglar. Dahshat summadan beryapti menga. 400 dollardanmi? Potato mod nima bu? Potato mod nima bu? Potato modni yoqib qo'yaylikchi, bolalar. Давай, bular maza qochib tashlaymiz, bolalar. Tez tez hammasi o'ldirib yuboramiz. Storyda nima bor? Robuxga bir narsa sotib olaymi? Nima? Ha, nima qilib? Короче, бля, mana mushukcham kichkina bo'lib qo'yganman hozir, o'lib qoladi. 60 ta yana bir nima keladi, короче, 60 ta. Vallahi, ha, слабый kelarkan bular, tez-tez o'ldirib tashlash kerak bularni hammasini. Давай, kellaring, kellaring, masalan, qochiraman, kellaring. Hammangki. To'xtab tur hozir, to'xtab tur. 54 ga keldim. 30 ga pulim bor, ey, 30 ga tushunyapsanmi? Мусор deyapsanmi? San qancha puling bor? 400 dollar. Voy, бля, мусор, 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 мусор. Минус оборот. Ye, бля, yutib ketdi mana ular ko'tlar. Стоп qilaylik buni. Shopga o'tamiz, 28 ga pulimiz bor. Tarretsdan dahshatini olamiz. Bo'ldi, toksik bor, mana bunaqa kiber bor. Uni olamiz. Extreme Torrent degan bor ekan, yo'q, undan kerak emas. E, qaysidan hozir tok? 1,5 kaligidan bitta. Yaxshi, ikkita olaylik. Keyin bizga sword kerak. Cratesda qanaqasi 15 kaligidan olaymi? Lava crate bor ekan. 15 kaligidan olmoqchi edim, bilan. Sal pul kerak, ozgincha pul yig'ib olaylik bolalar. Давай, urishib tasha. Plotga o'tay. Ye, бля, man o'ldirib tashlash kerak, o'ldirib, o'ldirib. Босс. Босс chiqibdi bolalar. Да, mazin qilib tashlaymiz bolalar. Давай, давай, давай. Давай, zonadan chiqib ketmasdan o'ldirish kerak, zonadan chiqib ketmasdan oldin. Давай, давай. O'ldiramiz, o'ldiramiz, o'ldiramiz. Easy, easy. Yaxshi. Стоп qilamiz, shopga o'tamiz. Qani 15 kaligidan bitta olamiz. Zo'r. Endi turretni olamiz. Qani, 7,5 kaligidan bormi? E, ozgincha, ozgincha kerak. To'xtanglar. Plotga o'tib, molani joylashtiraylikchi. Qani, sani mana bu yerga joylashtiramiz. Sani esa mana bu yerga joylashtiramiz. Yaxshi. Endi ozgincha urishimiz kerak. Давай. Chiqsinchi bossing, bossingni mazin qo'shib yuboramiz hozir. Bossing. Bossing. Bossingni mazin qo'shib yuboryapman, bossingni. Zo'r bolalar, 15 ga berdi. Demak, endi bu yerda swordlar bor. Ha, 15 minutga ochilar ekan, бля, ko'p. Shopga o'tamiz yana, shopga o'tamiz. Turretga o'tamiz. 7,5 kaligidan. 15 kalidan chiqmasmikan hech qachon? Yo'q. Ikkita oldim man undan yana. Voy, бля, dahshat. Ikkita qo'yib yuboramiz. Betga birini, betga birini. Oy oy oy. Давай endi urishamiz. Ha, kill ekan. Mazingni qochirishadi hozir mana shunaqa. Mazingni qochirib yuborishadi. Ha, давай. Fuy, бля. Your origin corporation. Да, yana bitta. Ha, kill. Pizz o'ldirib tashlayapti-da, mana o'zi ham bor kamera. Ma senga. Давай yana. Fight. Chiq, boss. 60 gacha boramiz, 60 gacha ham hali bolalar. Давай, stop. Fight. Fight, fight, fight bo'ladi. Mazingni qochirib tashlash ekan. Yaxshi, bunisi boshqa gap. 40 ga pulim bor, 40 ga. Qancha puling bor sani? 7 ga. Biz ko'k. Minus aura bo'ldi, minus aura ham chiqdi bolalar. Yaxshi, 52 ga pulim bor, 52 ga. Мусор deyapti. Stok keldim yana. Zaynab stok keldi. Блядь, mana stok. Bir minutdan keyin kelar ekan, hozir bir minutdan keyin ko'ramiz. Mana bloklar nima, shunga tushunmadim. Mana dahshatidan olishimiz kerak. 45 kaligidan oldim, e. Fuy, блядь, 45 kaligidan qo'yamiz. Qani buni qayerga qo'yamiz endi? Buni zonasi kattaroq ekan, buni qayerga? Mana shu yerga joylashtiramiz, o'rtaga. Voy, бля, yoradi endi bolalar. Dang. Mazani qochirib tashlaydi. Fuy, блядь. Давай, давай, mazasini qochirib tashlaydi. Oy, блядь, bunisi boshqa gap. Yana bitta fight. Bo'sdan maza qochirib tashlayapti bular hozir. Yana bitta urishamiz. Давай, давай, давай. Yaxshi. 41 ga pulimiz bor yana. 50 ga. Oy, zo'rsin oldim man. Давай, 50 ga pulimiz bor yana. Man senga, короче. Mana shopga o'tamiz. 10 pulim bor. 45 kaligidan qolmabdi-ku, stok kelibdi. Бля, бля, stok kelibdi valla. Qaysidan bor? 250 kaligidan bor ekan, 250 ga. 250 kaligidan bor ekan. O'shani olaymi 250 kaligidan? Bo'ldi, olamiz hozir bola 250 kaligidan. Amir, olinglar dedi. Uy, бля! Plazmalik. Qani endi? Давай. Ye, бля. Вообще пиздец qilib tashlar ekan. Вообще пиздец qilib tashlar ekan bolalar, вообще. Deme, bu yerda нормально yo'q, bular yo'q-da bolalar. Mana shuni oldik. Cratesda ham olganmiz. Blok nima? Mana shu blokni tushunmadim davorku. Mana shundan bitta olaylikchi. Blokka o'tamiz. Toksik blok nima qiladi? O'tadi-ku sindirib. Aa, o'tolmaydi bu. Mana shu yerga qo'yamiz unda. Ha, birinchiga qo'yamiz. Vo, bo'ldi, tushundim, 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 tushundim. Да, endi bossni mazani qochib tashlash kerak tezroq. Ma, soqqalarni qilib olish kerak. Tez-tez unda plotga qaytamiz, tez-tez. Hozir 60-etapga o'tib olishimiz kerak bolalar. Easy o'tib olsak kerak manimcha, chunki bu yerda hozir вообще dahshatli tap apparatlar olib qo'yganman. 60 ga easy o'tib qo'yamiz hozir bolalar. Easy, mizi, squeezy o'tamiz bolalar 60 ga. Ko'rasizlar hozir yorib olishing corporation qilib 52 uji bolalar, 52-etapdamiz. Man urishim ham shart emas bular, o'zi mazasidan qochib tashlaydi bolalar. 55 uji bolalar. Oy, бля, dahshatlardan chiqish boshladi bolalar. Вообще boshqachalardan chiqish boshladi. Sen qaysiga kelding? Shop, shop, shop. Amirchik. Amirchik hali 43 ga boribdi, eng kattasi. Men 57 da ekanman. 60 ga ham easy boraman. To'xtab tur hozir. Stok keldimi? Hozir olamiz, to'xtab tur. 60 ga bora olay. Voy, бля, mollar o'tolmayapti mana bu yerdan. Bo'ldi, bolalar, yorib corporation qilib tashlaymiz hozir. U nima? Robux ekan, блядь. Oy, блядь, пиздец i chiqdi. Fu! 55 dan boshlandimi? 50 ga pulimiz bor, 50 ga bola. Qancha pul berdi? Hozir ana undirganimizda 8 minutdan keyin mana ochilar ekan. O'sha ochib yuboramiz. Nima? Ha. Ha, tushundim. Men 60 ta o'ldim, lekin 55 dan boshlandi. Давай, tezroq o'ldirib tashlanglar, bola. Tezroq 60 ga yana borib ozgincha pul ishlab olishimiz kerak. Hoppa, mana keldik bola 60 ga ham easy. Ma senga, ma senga. Op, bunisi boshqa gap. Bunisi вообще boshqa gap bolalar. Hoppa, yaxshi. Yaxshi. Fight. Nima 55 dan boshlanyapti yana Zaynob? Cho'p ko'takchi. Turretsga o'tamiz. Demak, bizada нормальный roqlar yo'q. 45 kaligidan bor ekan. Yo'q, 45 kaligidan olmaymiz. Kelinglar bolalar. Unda biza blok olsak yaxshi emasmi? Blokka ham mana yo'qda. Mana ham olganmiz. Mana qachon stok keladi shunda? Ha, geldi. Evet. Ha, keldimi? Qani kelgani? Bilmem, Bu turibdi. Mana shu qimmatidan kerakda menga hozir. Bilmiyorum. Qani? Yo'q, salbib yo'q-ku. Bola, nimagadir stok ishlamayaptimi? Ha, 20 sekunddan keyin keladi menimcha. Oppa. Nima, soqqalarni ishlaymiz endi, bolalar. Soqqani ishlash rejimiga o'tamiz. Qarang, o'chirgan. Nima? Sen 53 ga borgansan maksimum. Oy, ana stok keldi. Блять! Ha, 3 tona keldi endi. Voy, бля, ha. Nima 3 tona keldi? Nima 3 ta keldi? Shopdan. Мусор narsa-ku hammasi. Voy, блять. Kut ekan bu, bolalar. Millat, qani bitta qimmatlari yo'q-ku. Lekin bermayapti. Mayli, necha, bolalar? Pul ko'taramiz, qani keyingi 75 gacha bora olamizmi, yo'qmi, shuni bilishim kerak man, короче. Nima? Shop? Yana stok keldimi? Ay, тупой, qanaqa stok kelmagan-ku. Stok hali 4-5 kundan keyin keladi. Бля, Zaynab. Yoki hozir keladimi? Qachon keladi stok? Normal narsa yo'q. Ey. Ё-моё, kasbi. Qanday? Biz shopga o'tamiz. Bitta blokka kirishimiz kerak. Blokdan biz kosmik blok olsam, nima deysizlar, bolalar? Bitta kosmik blok oldim. Hozir 75 ga o'tgan, 80 ga o'tib olsa agar, kosmik blok qo'yaman. Nima, san puling qancha? To'g'ri-ku, menda 114 ming dollar bor. Ba, mashalasini yoraman bularni hammasini. Uy, bo'rilar chiqish boshladi, menda bo'rilar. Ye, бля, что-то bular шустрый ekan вообще. Bular вообще шустрый, bir qiynalishni boshladi bular manikalar. Jamiyat kerak ekan bu. Voy, блядь. Voy, блядь. Fuy, блядь. A, buni urishini qara, urishini qara. Va, kallangga uray. Voy, блядь. Checkpoint ochishim вообще qiyin bo'lib qoladi hozir. Ular o'zi bo'ldi, checkpoint ocholmayman, bolalar. Checkpoint ocholmayman. Man ur, man ur, o'tib ketmasin, ur. Блядь, bo'ldi, yutqizdim yana. Voy, блядь. Charing. To'xtatdimi, to'xtat. Charing. Blok qo'yamiz bu yerga, blok. Tang. Voy, блядь, ko't ekanda bular. Короче, biza anonga o'tamiz. Shopga o'takchi, shopga. Hali chiqmadi ya stok. Fay, kut. Mana shuncha pulim yo'q bo'lib ketdi. Qani, urushaylikchi? Да, urushamiz, bolalar. Давай дальше. Hop, men 75 ga bora olishim kerak edi. 4 minutdan keyin men ochaman, bolalar. Dahshatdan tushib qolsa bor-ku, bolalar. Пиздец. Nima chiqibdi? Katalonda 100 karra. Yo'q, e? Ikkidan Yo'q-ku menda. Menda yo'q, menda yo'q mana. chiqib turibdi qo'y ikkidan. Menda yo'q mana, menda yo'q. To'xtanglarchi, 75 ga borsinchi, bolalar. Bolalar, biz 74-etapgacha keldik, bolalar. Demak, hozir ko'ramiz. Bular bo'ldi, bolalar, yutqizdik-ku. Bu yerdan o'tolmasak kerak hozir, chunki bular. Voy, блядь. Uy, 75 ga o'tib oldim. Voy, блядь. 500 ming deyaptim buni. Voy, блядь, checkpoint urmaydi bu hozir o'ldirib olsak. Bu bolalar пиздец. Вообще пиздец ekan bor-ku, вообще пиздец. Voy, блядь, 100 ming joni bor ey. Voy, блядь. Necha, bolalar? Короче, shopga o'tamiz. Shopga stok keldimi? Voy, бля. 100 kaligidan. Tesla Coil oldim. Mana Tesla Coil. Qayerga qo'yamiz? Mana bu yerga qo'yishimiz kerak buni, короче, Tesla Coilni. Ha, mazasini qochiraveradi. Bu. Endi давай shopga o'tamiz. Blokni mana bu yerdan plush disk o'tamiz. 75 ga 52 lik. Короче, biz nimani olamiz blokdan? Qanchalik blok olamiz? 52 25 kalik yo'q ekan, bola. Toxic blok bor ekan ikkita. Yo'q, undan kerak emas. Короче, blok ketdi. Ketdi, короче, jang ketdi. Mana qachon ochiladi? 14 sekund qoldi, bola. 13 sekund hozir ochiladi, bola. Nima? 75 ga bordim men maksimum. 5, 4. Sen 58 ga boribsan. 2 1 ochildi menda. Давай. U orange. Qanaqa bu? Stop qilchi. 1500 damage. Fuy, бля, bunisi boshqa gap. Да, ketdi endi. Endi mana qochiraman. Да, killaring. Endi o'zim urib mazingni qochiraman hammangni. Полностью hozir 75 ga borishimiz kerak, bolalar. 75 ga bo'lgandan keyin mazalarni qochirib tashlashimiz kerak albatta, bolalar. Bolalar, demak, короче, mana bu yerda bo'rilar o'tishga harakat qilyapti. 75 ga oz qoldi. Блядь, mana hozir urib blokimizni sindirmoqchida. Mana ko'k bo'rilar вообще опасный ekan. Да, manga urish bor. Urush manga, urush. Ha, urib qo'ydi. Urib bo'ladi, urib bo'ladi. Urib. Qo'ydi. Bor, ur, senga aytaman. Bor, ur. Ur. Bor. Aytganini qil, aytganini. Ursa bo'ladi deyapman, aytganini qil. Qarang, jam ketar ekan. Dang dang tok uryapti, ha, tok uryapti bolalar. Oy, boss chiqdi, boss chiqdi. Давай, boss, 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 mana qochaman. Ur, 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 ur. Fuy, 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 давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, ur, ur, давай. Hali beri turadi bu, turadi bu. Hali beri turadi. Bo'ldi, urdik, yordik, yordik. Zo'r, zo'r bo'ldi. Mazalarni qochirib yubordik. Fuy, bular qanaqa endi bular? Qanaqa narsa bular? Voy, bular. Shopga stok keldi bolalar, shopga yana stok keldi. Qanaqa normal narsa kelmayapti. 60 kalikda 3 ta kelgan, o'sha 3 talasini ham olaman hozir. Плоть ko'takchi. Давай, tezlash, tezlash. Hozir checkpoint tursin-da, 79 damiz. Hozir. Easy 80 ga borib qo'yamiz. O, chek urdimi? Checkpoint urdi manimcha. Ava. Ya gigant Dang. chiqdi. Hop. Qara. Iye. Nima 70 dan boshlandi? Бля, chek urmabdi-ku. Bolalar, короче, shu joyda videoni tugatamiz bolalar, ko'rdinglar biz zonamiz qanaqa bo'lganini. Checkpoint urmadi, afsuski. Hozir ko'ra shopdan nima olamiz, qolgan pulimizga o'zi kerak narsa olib qo'yishimiz kerak. Mana bu yerda 60 kalikdan bitta olamiz. Плоть ga shuni qo'yib qo'yamiz, dang ettirib. O'g'illar. Fuy, mana. Короче, bolalar, shu bilan videomiz tugadi bolalar. Har doim videoga like bosgan, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi ko'rishguncha xayr.